Hozir esa Lokomotivning hujumi. Pas Zatiyev, Mirzayev zarba, gol! 2-0 Sardor Mirzayev. Chiroyli ijroni amalga oshirdi. Juda sovuqqon yondashdi. Zatiyev chiroyli pas berdi, Mirzayev mixlab qo'ydi. Uzoq burchakka to'pni joyladi. Mana shu xotirjamlik ketidan futbolda ko'p narsa keladi hozir. Vaziyatni ko'ramiz mana. Shu joyda Nurullayev, Zatiyev mana Sardorga to'pni qaytardi, aylanib olib, qarang. Ikkita himoyachi yaqinroq kelishishi kerak edi. Mirzayev nima qilishni biladi, tajribasi juda katta. To'xtadi, bitta aldamchi harakat bilan, qarshisida Rahmonov ekan, hatto Rahmonov eng yaqin futbolchi ekan Mirzayevga. Rahmonovni yonidan o'tkazib, aylantirib burchakka to'pni qadadi. Himoyachilarni aybi. Burchak zarbasi. 17 yoshda hali. Zarba! Darvozabon qutqardi. Mirzayevning zarbasini darvozabon qaytardi. Abdumavlon qaytardi. Buni katta xizmat. Do'stlar, baribir yaxshi murabbiylar yetishib chiqyapti sekin-sekin. Zarba! Gol! 3-0. Bu gol chiroyli. Muallifi kim bilasizmi? Jasur Yaxshiboyev. Bu yigit shu Lokomotivning 3-gollarini uradi. Har doim. Kuchli jamoa bilan ro'baro kelyapti Bunyodkor va yoshlar baribir pozitsiya tanlashda joylarini yo'qotib qo'yyapti, ko'plab xatolarga yo'l qo'yyapti. Jasur Yaxshiboyev mana bu tarzda kirib borib juda chiroyli gol urdi. Ha, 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 Jasur. Mana Sardor Rahmonov unga keyin ikkita o'yinchidan o'tyapti. U hudud unikiligini bilyapti, shoshmasdan baribir o'sha raqib futbolchilarning harakatlarini o'rganib, bu yog'iga xotirjam bo'lib o'ynayapti Lokomotiv futbolchilari. Ijroga e'tibor bering. Raqamlar ketma-ketligida tanishtiraman do'stlar. Joylashuvni bilasiz. Hozir esa Abdunabiy to'pni egallab oldi. Sardor kirib boryapti, zarba bersa bo'ladi. Tepdi. Kozlov qutqardi. Ha, mana Bunyodkorda ham imkoniyatlar paydo bo'lyapti. Aniq zarba Abdunabiyevdan, darvozabon yaqin burchakni yopdi. Burchak zarbalari bo'yicha Bunyodkor 7-3 hisobida oldinda, qarang. Hisob 0-3. Mana endi 8-burchak zarbasi. Kozlovdan to'p tashqariga chiqarib yuborilyapti. Bu mutaxassis Lokomotiv bilan bu mavsum juda muvaffaqiyatli qatnashyapti. Xo'p. Bunyodkorning hujumi, Abdusalom oldinroqqa yetkazib berdi. Olisdan zarba, darvozabon urib yuboradi. Ha, ko'rdi. Abdumavlon bu yerda, Kozlov ko'rdi hammasini. Maqsadlari ham shunga yarasha. Bunyodkorni esa ligada qolish uchun kurashayotganligiga guvoh bo'lyapmiz. Abdunabiyev kirib bordi, Sardor. Gol urishga juda ham ko'p harakat qilyapti mana shu yigit Sardor Abdunabiyev, lekin jarima maydonchasi tomonga kirib borganda uni himoyachilar qarshi olyapti. Bu safar ham mana bu yerda himoyachi oxirigacha harakat qildi. To'xtasinov Zatiyevga gapirayotgani yo'q, uni eshitgan bo'lishi mumkin. Qani? Tosh berishi ham mumkin. Berdi. Ha. Bugungi kunda jamoani eng tajribali futbolchilaridan biri Sardor Rahmonov penaltini o qanday amalga oshirdi do'stlar. Panenka qilib tashladi-yu, dahshat, 3-1 hisob qisqardi. Hushyor bo'lmasa, biroz tezlashmasa, do'stlar, endi Kozlov boshqa bir tomonga tashlanib bo'lgandi. Panenka uslubida Sardor Mirzayev chiroyli gol urdi. Qoyil lekin. Ertangi murabbiy bo'lish niyatida yurgan futbolchilar ham ko'pda hozir bu jamoada. Oh! Lekin bu Bunyodkor Navbahor bilan ham shunaqa yirik hisobda yutqazib turib, xo'p. Burchak zarbasi. Nishich yuqoridan ko'tardi. Zarba. Abdumavlo Abdujalilov o'z o'rnida ishlayapti. Juda yorqin emas u, doim ikkinchi planda qolyapti. Yordamchi murabbiy bo'lib Shatskix ketgach Andijonda. Hozir esa hujum, zarba, golmi? Ha do'stlar, gol. Hisob 4-1. Lokomotiv bu o'yinni yana yiriklashtirdi. Yana 3 ta gol farqiga keltirib qo'ydi. Suhrob Nurullayev bu yerda. Sadriddin Abdullayev hozir Mirko Yelichich yonida ko'rsatilyapti. Mana bu hujum shunday boshlandi. Suhrob Nurullayev deyarli chiziq ustidan himoyachilar bo'sh qoldiryapti-da futbolchini va mana u kirib boryapti va tepib, qarang, katta bo'shliq bor-da bu yerda. Katta bo'shliq. Sardor Rahmonov ko'rsatyapti-yu himoyachiga yopish kerak edi deb sherigiga to'g'ri aytyapti u. O'sha yopishi kerak bo'lgan himoyachi katta hududni ochib qo'ydi, u ulgurmadi. Zatiyev ham murabbiy bo'lishi mumkin. Anzur Ismoilov yoshlar bilan ishlashni boshladi va bu yerda Bunyodkor hisobni qisqartirishga yaqinida Sardor Abdunabiyev. Ko'ramiz. Ha. Kucherinko yo'qotib qo'ydi Abdunabiyevni. Kozlov lekin chiqib borib yopgan ekanda. U Bunyodkorning hujumi davom etyapti. Pas qanotga to'p oshirildi. Yuqoridan zarba. Vaziyatlar yo'q emas, bor Bunyodkorda ham. Har gal ham gol bo'lavermaydi. Saviyada tajriba ham to'plashga ulgurganda uncha muncha musobaqalarda qatnashib terma jamoada ham. Yoshlar jamoasida. 0-2 bo'libdi. Navbahor ikkinchi golni uribdi. Bu arada Lokomotiv 5-golga qarab bordi. Zarba darvozabon o'rnida. Lokomotiv yana gol urish uchun harakat qilib ko'radi. Hozirgi uzatmadan keyin chap tomondan jarima maydonchasiga kirib kelinyapti. Yaxshi vaziyat bo'lishi mumkin. Zarba ham yo'llandi. Hujum davom etdi. Bo'ldi do'stlar, uchrashuv o'z nihoyasiga yetdi. Temurbek To'xtasinov hushtak chaldi. Lokomotiv jamoasi muhim g'alaba qayd etdi. Ochkolarni jamoa 31 taga yetkazib 5-o'ringa ko'tarilib oldi.